Aslan hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Asilbek Roblox. Bugun akam bilan Mr. Mix o'ynayo. Let's see within this house. Salom do'stlar. Короче, Mana akam. Dinahi. Yebla. Akam ham Nima bu? Sizlar? Короче, Mr. Mix ikkinchi marta o'ynayman. Kalitni oli. Hozir men Oğlum, menga bag bo'libdi. Hozir menga bag bo'libdi. Bo'l Kalitchami qoch. Qoch. Qaysi bo'lsa? Bu Yugur, yugur, yugur. Op. Ye, nima teginib qo'ydingiz? Hozir bolalar men o'rgataman. Cho'pilang, mani ortimdan. Men sizdan o'tib ketadi sizni. Men bilmayman, bilmaysizda siz. Hello, qaqqa. Bilyapman, bilmaymancha. Ya bekor tindim ha. Ha, hozir cho'pilang akam mani Cho'polma. ortimdan. O'ynaganman oldin buni. Hop, sakradim. Bo'ldi. Qara, uka o'zing to'g'rilab Qo'y. bosib turasan. Bo'ldi. Bo'ldi. Nima bo'lsa san qo'y. Keyin chiqib ketamiz yanasidan. Yetamiz bo'ldi. Tushirvordim. Tushirvordim, pastga tushmasam bo'lmaydi. Долбоёб. Kechirasizlar. Yiban bile manga o'rgatish. Ya nima manga o'rgatadi? Yiban. Kechirasiz. Jambim. Долбоёб. So'kinmang. Yiban nishon deb tursan. Chalamasi. Bo'ldi, o'zingiz qo'ying. Bitta jon ketdi. Qo'yasanmi, qo'yaymi? Qo'ying. Tepaman bu safar borki, yozib tursa. Bo'ldi aka, bu yoqdan sakrang pastga. Bilaman. Hop. To'xta, shoshilma. Day ol. Asta, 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 asta. To'xta, shoshilma. Ana o'rgimcha michi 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 qilma yana. To'xtani bu yoqqa anavi bor, bilaman. Ochil. Asta o'zing bilasan bu yoqqa qanday Ha. topishni. Siz o'zi aka o'zim. Aka Qo'rqamanmi? o'zim qilaman. Ya. Shiftni bosdim. Ha, mana. Nechi ekan, nechi nechi? Tur, qizil. Ya men qo'rqaman. Yoshlar yoqqa. E, o'tib. Ikki ko'k. Ya, Nechida yashil? Aka yashil nechi? ko'rinmayapti menga. Bir. Qayerdan ko'rsan? A tepadan. Hello, ekran chaladan. Ya, Ajiyman bola yana bir marta tushsa. Boya tushding mayli dedim. E bu sindirdi deyarli. Qani, qoch, qoch, men qoch. Bo'ldi. Bo'ldi, kelolmayman. Parkurda o'ting. Ya. Asli men qo'llab ketaman, qo'rqaman. To'g'risi. Bo'ldi. Akam nimadir bo'lib. Ay, ya, ya, ya. Bu. Yutdingmi? E, man Oqarib qoldi tepa. Ya. Yutdingmi? Ha, hali emas. Ya, man borishim kerak. Sezasiz, men oqarib qoldim flashbang otganda. Shunda bo'ladi o'zi. O'sha. E, Chiqar. bu do'stlar, mana videomiz juda qisqa bo'lib qoldi, lekin ha bo'ladi. Boshqa payt videolar bo'ladi. 2 minut bo'ldimi, necha minut bo'ldi? Yopib qo'yamiz. Hozir chiqib ketamiz Yo'q. darvoncha bilan. Yo'q. Ha, bo'ldi ana. Yo'q. Ya uxlayapman, tepadan qochaman. Stop, qo'rqmang. O'tyapti. Ya. Nima qilding yana? O, jonimiz ketdimi? Ye, Men oldin ham o'ylaganman-ku. yugurish bosib qo'yay. Xohlasangiz Yo'q. bosing. Tushib ketsang tuzamiz, ha? Mana shu yoqqa zo'rda. Yo'q. Bundan Man yo'q keyingisi. yana shu. Yo'q, yo'q. Bo'ldimi? Hozir Ya, yiqilib tushaman hozir. Ya. Endichi? Parkurdan o'ting. Yomon parkurdan yiqilsam, so'kmaysan, chunki man yo'q, sal qo'l sakrash edi. Sakramang. Chaqmoq chaqsin-da bu ham. Sakrang, sakrang. Bu. Chaqmoq chaq. Давай, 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 давай. Давай, aka. Tezlash. Bo'l. Tezlash. Bo'ldi, tezlash, bo'ldi. Bo'ldi. Pastga tush. Ketaverasiz. Yo'q, qo'rqinch. Yo'q. Ya qoch, yugur, yugur, yugur. Qochdimmi? E? Man bu yoqqa edim. Yo'q. Yo, nima qilay? Simni ustida so'z kalit tashlab ketdi. Kalit olib o'zi Qani? Simni o'chirdim. Kalit beraman hozir. Kalit tashlab ketadi. Keyin siz kalitni olib ochasiz. E, bu yoqqa bosharayam buzamansan. Bo'l. Kalit Birga oling. shu ekan. Kalit oling. Qani? Bering. Sizniki pingul. Mana shu kalit. Bo'l. Qayerdadir oching. Mana shu yoqda. E, yoqda. Mana shu yoq. Bo'ldi. Mani boshay. Bering. Menga pin bo'lyapti. Mana shu qulf kuri. Ochish kerak qulfni. Ha, mana. Be, bo'ldi. Ha, oching. Keyin manikini oching. Chiqolmayapti. Endi chiqing. Manikini oching. Qani? Chiq. Heroni ustiga yuringlar aka. Mana uni. Bu? E! E! Yiqilib tushdi. Bo'ldi. Qani endi poptor, poptor. I, bo'ldi, bo'ldi. Ya. Asman bu seniki solib ketdi. Давай chiqaylik, nima bo'lsa? I, chiqishni bo'lsa? Tepaga. Mana shu joy eng yoqtirmaganlarimdan biri, chunki eng qiyin zonada bu yoq. Yo, Mr. Mix uyga qaytdi. Nima qilay? Hero to'g'ri joylashtiring to'klarni. Давайте. Qizilni qizilgami? Ha. Qizilni olaman, keyin qizilga tiqaman, ha? Ha. Qizil qayerqa bor? Mana oldimga. Boring. Men ko'kni tiqay. Hammasi ham? Ha, hammasi. Yashil olaman. Yashil oling, tiqing, tiqing, tez. Shu yoqqami? Ha, tiqing. Tiqing. Ne bo'ldi? Keling, keling, keling. Avtobusga, avtobusga. Aka? Avtobusga chiqdimmi? Ishga ulgurmabsiz. Ya, bo'ldi, mayli. Aytdim man senga tushunmayman. Tushunasiz. E, bo'ldi. Avtobusga chiqamiz. Sansan, qanaqaman? Bo'ldi. Man Man avtobus shunga chiqdimda, kreslo ishida o'tiruvdim. Man nam chiquvdim, bili. E, chiquvdik. Ha, jonimizni oldi ham, ham chiqdi ham. Man ham yonbosh boshqaraymi? Ma, ha, Bosaymi? Bosing, bosing. Tugman bosing. Elektr shok berar. Man ikkalasiga qarayman. Tepadan. Bosay? O'zim ko'raman. Tepadan. Ko'rdim. Bitta jonimiz qolgan. Yo'q deb oling. İyi, bo'ldimi? Bizning avtobus, poyezd tushib ketdi. Ketdilar, bilmasam bile poyezdlarni. Asli o'ldimi? Ha? Yo'q. Nima qilish kerak? Keyin Parkurmi? Sal qoldi o'yladim. Mana. Ha, o'zi ikki marta o'lgani yetmayapti. Birmi? Ha. Yutqizsa ham san aybdor qilaman. Chunki sen ikki marta yutqizdi. Keyin aka ortimdan, keyin ortimdan, Ha, tepadan o'tma. Keyin ortimdan. Mana shu yoqqa boring, boring. Keyin boring. Jiddiy kuldim. Makka makka qo'yinglar. Keling. Ya. Shergami? A. Bili, tushishimi? Yakka makka qo'yib o'zim bilaman. Mujika. Ya, Asiya aytibdi. Ortimda. Yakka makka qo'yib endi. Mana aka. Ne? Nima bu? Ketdi, keling. To'lami? To'lasam? Bo'ldi. Lekin zo'r ketibdi. To'lay. Ishlasang gap gapirmaguncha. Endichi? Stop, kuting. Keling, kiring, kiring. Shu joy eng qiyinida. To'g'ri man. Man kirolman. Kirib olmagan bo'lsangiz ham kirgan bo'lasiz. Men ham sizlar qo'yib ketgandim-ku birinchi sonda. O'shanga. Endichi? Keyin aka to'g'ri Mana kalitni ID karta bor ekan. Ha, shunaqa. To'g'risini topib tiqish kerak. Noto'g'ri maniki. Chiqdi. Noto'g'rimi? Tashlang. Buni noto'g'ri, to'g'ri. Noto'g'ri. Qancha? Noto'g'ri. Mana Maniki. bo'lsin. E, bosing endi qaytarib. Maniki men bosaverdim. Necha yo'q ekan? Noto'g'ri. O'zgan yo'q. Nahotki oxiri chiqchi? Tiqonman. Yo'q. Noto'g'rimi deyman, ha? Noto'g'ri. Mana sariq tiqib ko'rchi. Tiqing. Mana shu oqdimi? Tashlang. Yo'q, sariq. Tiqing, tiqing. Ancha qidirish. Bosib o'tiray, nima qilay? Bosing bitta. Bosammi? Bitta bosdingizmi? Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Ya, noto'g'ri. O'sha qara. Bo'ldi, yetkazdi. Go'shtga ham qarang. Bo'ldi, vaqt tuga. Gacha. Esiga pichoq suqibdi esa. Ye, qo'lim zo'r bo'ldi. Ye. Ye. Yana san, yana. Uchinchisi bu. Yana sen o'ylagansan biz uni. Man ye. Yo, kallam. Man bo'lsa menyu revi. Revi. Bo'ldi. Xayr do'stlar. Bo'ldi. Xayr do'stlar. Videogacha xayr.